Va assalomu alaykum va nihoyat Ulug'bog' поворот eng страшный yerlari 4 yildan biri remont boshlandi, xudo xohlasa. Yana bu до конца borajak endi, Ulug'bog' aylanib borajak o'xshaydi, xudo xohlasa. Birinchi kilometrdan boshlandi yana. Bu yerlarni 4 Yil media kanali, O'lmas Vlogs kanallari ham yoritib o'tgan 4 yil 24 kanallari. Deb kesib olib, qaytadan ishlatib turibdi. Yani o'y kelgan. Yana Zavodskoy ko'chasi ham, bu 4 yil Beruniy ko'chasi ham asfalt bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Shu bozorni yoniga keladigan plan bor endi. Xudo xohlasa, shu Ulug'bog'da o'tib, Vishkin telarına keladigan gap so'z bor. Yurtboshlar, shu 4 Yo'l Sekret kanaliga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.